Merhabalar, assalamu aleyküm. Zuhurdan Us kanalına hoş geldiniz dostlar. Sağımsızlar, salamat mısınızlar? Ortaklar, uvaz soruyken ek ülkelerimiz cüde köpede. Zuhurdan uvaz çıkarın, uvazdan köreylik deyip şuna kadar gelen ek ülkelerimiz komentariyede köpeyip gitmedi. Bana bir akamız abone açımı satma hoşçakalın. Bar malumatlarını yetkazıram sizlerge. Kısa yine malumatlar var. Koyan malumatlarda ekrandaki numaraları telefon kılıp, bemir alıp, barıp, körüp, satıp alışlarınız mümkün olaydı dostlar. Video rolingizde yoksa albatta bir tane like basıp koyasılar. Kanalda mehmanlar albatta abone oluştu unutmayın dostlar. Kanalımızdan boşladık. Uaz Bartoy 1979 yılda işlep çıkarılıyor. Yani maşinanın manaş halatı körüp durursuzlar dostlar. Ramalar bütün degen 3'te temir metanları var egen körülüp durdu. Yani tabi de 4'te balon 4 alası yani yangi balon yumuşak balon koyulgen de şuna kadar egen. Raması bütün ramada çıkandaki yarığı yalatkısı yok de şuna kadar egen. Maşinani mana ko'rib turibsizlar holatini do'stlar. Mana salon qismlarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Salonlari oyoqdagi lelyonim bo'lgan, tom orqalari obshipkalari bo'lgan, sidinalarga chexollar qoplangan. Mana shu holati maşinani ko'ryapsizlar. Salon holatini ko'rdilaringiz. Tashqi ko'rinishi ham mana shu holatida do'stlar. 24 korobkasi, 24 korobka ekan qo'yilgan ekan, 24 korobka qo'yilgan. Tex pasport yaqinda 2 kun, 3 kunda, 3-4 kunda tex pasport olamiz, yangi tex pasport, shtobi kelib ko'rgancha tex pasportni yangilab qo'yamiz degan. Mashinaning narxiga keladigan bo'lsak, mashinaning narxini 2300 dollar albatta kami bor ekan. Barter variantlarini egalaridan bemalol telefon qilib aloqaga chiqib, barter variantlarini bilishlaringiz mumkin. Akamiz o'zi ham videoni oxirida ko'rishlaringiz mumkin. Akamiz o'zi ham chiroyli qilib video rolik qilib tashlagan, gapirib barcha ma'lumotlarni bergan. Osha ma'lumotlarni olishlaringiz mumkin bo'ladi. Bizda bor ma'lumotlar mana shular do'stlar 2300 dollar albatta kami bor. Manzil Farg'ona viloyati Bo'yda tumani. Bemalol borib ko'rib sotib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Bizda bor ma'lumotni yetkazdirdik. Agarda sizlarda ham sotmoqchi bo'lgan texnikalaringiz bo'lsa yoki ishlab chiqarish bizneslaringiz bo'lsa, bizlarga Telegramdan, WhatsAppdan bemalol yozishlaringiz mumkin. Biz nomerlarimizga reklama xizmatimizdan foydalaning do'stlar. Juda ko'pchilik akukalarimiz foydalanyapti. Siz ham foydalanishingiz mumkin reklama xizmatimizdan. Juda ko'pchilik akukalarni sotyapti, sotib oldim aka deb yozganlar ham bo'lyapti, kommentariyada sotib oldim mana shu mashinani degan akukalarimiz ham chiqyapti. Shuning uchun bemalol reklama xizmatimizdan foydalaning. Ko'p gapirib olsak albatta uzr so'raymiz. Videomizni, videorolikimizda xato kamchiliklar uchun uzr so'ragan holda videorolik davomini ko'rishlaringiz mumkin. Akamiz o'zi chiroyli qilib barcha ma'lumotlarni yetkazdirgan. U ma'lumotga ham qoniqmasangiz, bemalol telefon qilib ko'rib borib sotib olishingiz mumkin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Qanday bo'lmasa videorolik davom ettiramiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Holati yaxshi holatda. Salon qismiga kelsak, ko'rishlaringiz mumkin. Chexol poliklar bo'lgan patologga dur mana. Salonlari, akkumulyatorlari zo'r. Mana. Yon ko'rinishidan. Tagida 3 ta 50talik temir baloni bor. 24 karobka qo'yilgan. Balon holatiga kelsak, yangi balonlar qo'yilgan, yumshoq balonlar qo'yilgan. 15 balon. Mana yon tomonni. Orqa taraflarni ko'rishlaringiz mumkin. Pastlariga kelsak, mana risollar terilgan. Ramalari butun, latga yoriqlari yo'q. Ko'rishlaringiz mumkin mana. Dokumentlari joyida. Rishtonni mashinasi. Xohlagan davenni sog'lom o'tkazib olishga berilaveradi. Yili 74, 1979 yil. Kamchiligi yo'q, hamma joyi joyida mana. Ozgina mustasal ovozi bor. Narxi 2300 dollar. Telefon nomerlar 99'lik 990 88 90 nomerlariga qo'ng'iroq qilib olasizlar mana.